Dünyanın en meşhur brand magazinlerinin filialları mana şu 5. Avenue'da joylashgan. Ularning asosiy maqsadi daromad topish emas, lekin o'sha magazinni mana shu ko'chada bo'lishini o'zi bu kifoya. Ko'plab magazinlar o'zini daromadidan 10 barobar ko'proq ijara haqqini to'laydi. Nima uchun? Chunki har bir magazin ijara uchun 1 yilda 20 million dollar to'laydi. Oyida esa o'rtacha 1.5 million dollar. Ushbu kasbning narxi o'rtacha 500 dollar. Chunki bu Ralph Lauren kompaniyasi. Ushbu kompaniya 5-chi avenyuda mana shu magazinni ijaraga olganda East 55-chi ko'chasida. Ijara shartnomasi 16 yilga tuzilgan va umumiy ijara narxi 400 million dollar bo'lgan. Afsuski, 4 yildan keyin Ralph Lauren o'z magazinini yopishga majbur bo'lgan. Chunki daromad juda past, ijara narxi esa juda ham baland. Lekin kompaniya ushbu magazinni yopganiga qaramasdan har oyi ijara haqini to'lashi shart, chunki bu shartnoma va qonunchilik. Shuning uchun ham Ralph Lauren kompaniyasi haligacha o'ziga sub arrendatorlarni qidirmoqda. Lekin menimcha hali ancha qidiradi va hozircha bu yerda Ralph Lauren kompaniyasini barini ko'rishimiz mumkin xolos. Ijara haqi nihoyatda qimmat bo'lganligi uchun ba'zi bir brendlar 5-chi avenyuni tark etishmoqda. 21-chi asrning boshida Gap magazinining filiali shu yerda 5-chi avenyuda ochilgandi va u paytda Amazon kompaniyasini hech kim tanimasdi, chunki u oddiy kitob sotadigan onlayn magazin edi. 20 yildan keyin Gap o'z magazinini yopdi, uni o'rniga esa Amazon kompaniyasi keldi. Endi kimdir 5-chi avenyuni tark etmoqda? Kimdir esa bu yerga kelmoqda va 2018 yilda bir kompaniya o'z magazinini filialini bu yerda ochdi va butun 5-chi avenyu bo'yicha eng katta ijara haqini to'laydigan kompaniya aynan o'sha va bu kompaniyaning nomi Nike. Tashqi ko'rinishidan Nike magazini futuristik muzeyni eslatadi. 6 qavatdan iborat bo'lgan va ichkarida 6000 kvadrat metr bor. Ushbu kvadraturi uchun Nike kompaniyasi har yili 5-chi avenyuga 35 million dollar ijara haqini to'laydi. Ya'ni bir oyda o'rtacha 3 million dollarda. Qolaversa yaqinda bu yerda Puma kompaniyasi ham o'z magazinini ochdi va ko'plab boshqa xalqaro brendlar o'z magazinlarini filiallarini aynan 5-chi avenyuda ochishni davom ettirishyapti.